Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Mustafa Uz kanalini ashaddiy obunachilari, akalar, ukalar, sog' salomatmisizlar, charchamayapsizlarmi, akalar? Xudo bugunga bir dona semental novvosimiz chiqib qoldi, akalar. Xudo xolasa yaxshi variantdagisi. Orqa kengliklari xudo xolasa yaxshi. Yeb ichishlari zo'r. Mol ishqibozlari bo'lsa, semental ishqibozlariga tavsiya qilib qoladigan variantda hali buzov, hurmatli obunachilar. Mana yeyishlari xudo xolasa yaxshi. Toza semental. Molimizni bo'ylari ham xudo xolasa 1.15 plyusda chiqaveradi, hurmatli obunachilar. 1.15 plyus xudo xolasa. Bunda hozir Azbekxon kelsalar ma'lumotlarni beradilar. Necha oylik? Azbek, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Azbek, molimizni yosh oyligi qanaqa? Buni yosh oyligi olinayotganda 5,5 oy 6 oyda bergandi. 5,5 oy 6 oyda bergan. Olganimizga bir 2 oydan o'tdi. 2 oydan o'tdi. Ozgina mehr talab bo'lib qolibdi. Ozgina mehr talab, bu olinganda emiyotgan buzov bo'lgan, sutdan chiqqan. Sutdan chiqqan hisobiga ancha vес tashlavordi. Ancha vес tashlabdi. Bu zarurligi uchun sharoit uchun taqozo qilib olib sotamiz endi buni. Qiziqqanlarga sotib berilaveradi. Qiziqqanlar bo'lsa sotilaveradi. Buni parodasi qanaqaligini ham bilmayman, lekin semental emas bu. Semental emas. Semental boshqacha bo'ladi. Greenfordmikin? Bu Greenfordni bilmayman. Men molni haligisigacha tushunavermayman, qanaqa bu. Xo'p, molga tushunadigan akalarimiz bo'lsa, mana shu mol, hurmatli obunachilar, mana ranglari o'sha semental. Endi tushunadigan akalar kommentariyada yozib qo'yasizlar akalar. Sementalmi, Greenfordmi? Bu molni ukamiz bilmaydilar, qanaqa parodasi, qanaqaligini ham. Bozorda yoqtirib qolib olingan mol, hurmatli obunachilar. Bu olinganda shunday qiziq bo'lsa, telefon nomerlarini qo'yib qo'yamiz, xudo xolasa aloqa chiqarasizlar. Xo'p, bizning kanal yangi kanal, Azbek. Xudo xolasa arzonroq qo'ysangiz, xudo xolasa ishqibozi bo'lsa sotaverasiz. Dangal aytavering, necha pulga bitsa o'shanisini ayting. Bo'yini necha dedik? 15. 1.15. 1.15 plyus, 1.16, 1.17 shunaqa, kami 1.15. Kami 1.15 plyus. 15 plyus. Ayting, bo'ladi dangal. Berishaveradi. 25 million ozgina xayri bor. 25 million ozmas xayri bor. Telefon qilganlar. Dangal olaman deb qiziqqanlarga xayri bo'ladi. Olaman deb qiziqqanlar telefon qilsin. Aka, mol qanaqa? Shuni molni yechib ko'rsatingchi. Yurishlar, yo'q, mana aytida o'sha. Yechib berib ko'rsatay mana. Mana yurishlarni bir ko'rib olaylikchi. Qo'yavering o'sha qarab. Mana. Xudo xolasa molimiz zo'r. Akalar. Shatillar turibdi mana. Xudo xolasa tetik, sog'lom qilingan. Bitga, xotirga, kasalliga, hamma korpuslari ham yaxshi, zo'r cho'tki. Xo'p, akalar, mana shu molimiz xudo xolasa kimga ma'qul kelgan bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar akalar. Videolarimizda xato kamchiliklari bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar akalar.